Allo. Kim bu? Assalomu alaykum Sayyor opa. Va alaykum. Kuningizni xayrli, barakali boshlab oldingizmi opajon? Biz tiqmadikmi ertalabdan? Yo'q. Juda ham yaxshi. Sayyor opajon, sizni bugungi go'zal yoshingiz, tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Rahmat. Qalb satrlari loyihasidanman. Ismim Go'zalbegim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklash, dil izhorlarini yuborish uchun bizga murojaat qilishgan edi opajon. Kimdan deb o'ylaysiz ushbu tabriknomalarni, dil izhorlarini? Bilmadim endi. Yuragingiz nima deyapti Sayyor opa? Opammi? Yana bir taxmin qilib ko'ring-chi. Kelinimmi? To'g'ri, bunaqa yaqinlaringiz juda ham ko'p, lekin bu safargi tabriknomani sizni nafaqat oshxonada, balki butun hayot yo'lida o'zlariga eng aziz ustoz deb biladigan shogirdlaringiz bor ekan. Nigora opa, Dinora opa, Iqlima opa hamda butun boshli Gulshan milliy taomlari jamoasi sizni yaxshi ko'rishini aytib tabriklashyaptilar. Rahmat. Agarda ijozat bersangiz, endi ularning ham erta tongdan dil izhorlarini yetkazib qo'ysam. Xo'p. Judayam yaxshi. Assalomu alaykum bizning aziz, mehribon ustozimiz Sayyora opa. Siz bizga faqatgina oshpazlikni emas, hayotni ham o'rgatgan eng yaqinimizsiz. Bugun kasbimizni chiroyli davom ettirayotgan bo'lsak, bunda siz o'rgatgan har bitta harakatning, har bitta o'gitning hissasi juda katta. Siz nafaqat bizning, balki qizlarimizning ham eng sevimli ustozisiz. Bugun barcha shogirdlaringiz nomidan sizga mustahkam sihat salomatlik, uzoq umr va oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Ilohim, shogirdlaringiz, farzandlaringiz rohatini ko'rib ardog'ida yuring. 68 yoshingiz muborak bo'lsin. Kelgusi tug'ilgan kunlaringizni go'zal Makka-i mukarramalarda, umra va haj safarlarida go'zal niyatlar bilan hoji ona bo'lib nishonlash nasib qilsin. Qo'llaringiz aslo dard ko'rmasin, hayotingiz ham taomlaringizdek shirin va fayzli o'tsin. Biz sizni juda yaxshi ko'ramiz. Ustoz otangday ulug' ustoz qadami qutlug'. Ustozning har kalomi ilm va hikmatga to'liq. Ustozning dili ravshan, ustoz makoni yorug', unib chiqa albatta ustoz tashlagan urug'. Ustoz qadami qutlug', ustoz otangday ulug' deya dil izhorlariga yakun yasabdilar opajon. Rahmat. Sayyor opa, sizni ham ularga aytar so'zlaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin, chunki biz buni ham yetkazib qo'yamiz. Ushbu suhbatimiz audio shaklda muhrlanib qoladi. Bu qizlarim o'zi juda ham aqlli, xushli qizlar edi. Opa-singillar, Iqlima, Dinora, ularning oyisi. Ular qo'limda necha yil ishlagan mana. Umri uzoq bo'lsin. Mana turmushga chiqdi, qo'sha qarisin. Shu bolalarni mana bolalarni rohatini ko'rib, shu mani shunchalik hurmat qilibdimi, ular ham hurmatda, izzatda bo'lishsin. Oyisda ularni rohatini ko'rishsin. Iloyim o'ylagan niyatlari hammasi ijobat bo'lsin. Rahmat, kattakon rahmat. Nigora oyisi ham umri uzoq bo'lsin, o'ylagan niyati yetib, shu bolalarni rohatini ko'rish nasib qilsin. Rahmat. Qo'li gul, pazandalar sultoni bo'lgan Sayyora opajon, tug'ilgan kuningiz bilan yana bir bor biz ham tabriklaymiz. Ilohim, o'zingiz tayyorlagan shirin shakar non tuzlaringizning barakasi boshingizdan yog'ilsin. Shogirdlaringiz va qizlaringiz ardog'ida aziz oilangizning baxtiga hamisha sog' salomat bo'lib yuring. Yuz yoshlar bilan yuzlashing opajon. Rahmat, sizni ham umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Kuningiz xuddi o'zingizdek fayzli va chiroyli o'tsin. Rahmat samimiy suhbat uchun. Hikmatli yo'llarda cho'zgan qo'llarim, hayotga uyg'otgan mehru ixlosim, siz sabab hamisha yorug' yo'llarim. Har izi ibratli aziz ustozim, har izi ibratli aziz ustozim. Hikmatli yo'llarda cho'zgan qo'llarin, hayotga uyg'otgan mehru ixlosim, siz sabab
hamisha yorug' yo'llarim, har izi ibratli aziz ustozim, har izi ibratli aziz ustozim. Otamdek azizsiz aziz ustozlarim, onamdek azizsiz aziz ustozlarim, otamdek azizsiz aziz ustozlarim, onamdek azizsiz aziz ustozlarim. Silagan boshim, siz uchun avjida ushbu kun sozim. Farzandek avaylab silagan boshim, siz uchun avjida ushbu kun sozim. Hattoki yuzlarga yetsa ham yoshim, siz uchun bolaman aziz ustozim. Hattoki yuzlarga yetsa ham yoshim, siz uchun bolaman aziz ustozim. Otamdek azizsiz aziz ustozlarim, onamdek azizsiz aziz ustozlarim, otamdek azizsiz aziz ustozlarim, onamdek azizsiz aziz ustozlarim. Gohida g'urliklar qildim hayotda, bergan ta'limingiz bo'ldi tarozim. Ota va onamdek sabru sabotda, men uchun azizsiz aziz ustozim, men uchun azizsiz aziz ustozim. Otamdek azizsiz aziz ustozlarim, onamdek azizsiz aziz ustozlarim, otamdek azizsiz aziz ustozlarim, onamdek azizsiz aziz ustozlarim, otamdek azizsiz aziz ustozlarim, onamdek azizsiz aziz ustozlarim, otamdek azizsiz aziz ustozlarim, onamdek azizsiz aziz ustozlarim. Otamdur birinchi mening ustozim.